Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun 23-fevral va haftaning birinchi kuni dushanba. Boshlangan hafta barchamizga omadli kelsin. Iqtisodiy kalendarga qaraymiz. Bizda bugun PPA, ishlab chiqaruvchilar narxlari qanchalik darajada o'zgaryapti, inflyatsiyaga bosim bor yoki yo'q? Albatta, Shveysariya franki bo'yicha mana shu ma'lumotlarni qabul qilib olamiz. Germaniya bo'yicha albatta unchalik muhim yangilik emas, shuning uchun men buni o'tkazib yuborishni faqatgina mana shu Vollerni FRS a'zosi bo'lgan Vollerning nutqiga e'tibor qaratishni tavsiya qilgan bo'lardim. Bu ham unchalik emas kuya o'tkazib yuborsa bo'ladi. Lagarde nutqi albatta yevro uchun biroz impulslar berishi mumkin. Bu vaqtlar O'zbekiston vaqti bo'yicha emas. Bu vaqtlarga 5 soatni qo'ysak, O'zbekiston vaqti kelib chiqadi. Bozorga qaytaylik, chunki aytadigan gap juda ham to'lib yotibdi va hammasi masalaga bir boshdan gapirib berishim kerak. Juda ko'p ma'lumotlar o'rtoqlar, juda ko'p video biroz cho'zilishi mumkin. Shunga albatta tayyor bo'linglar. Dollar indeksi bugun ko'tarila oladimi degan savolga javob yo'q degan javob buni qo'llab-quvvatlash kerak. Nima uchun dollar mana bozor ochilishi bilan tushib ketgan va yana biz hozir dollar indeksini yana pastga baholayapmiz degan savollarga men javob bermoqchiman sizlarga. Eron tashqi ishlar vazirini aytishi bo'yicha Amerika tomonidan uranni 0 darajada boyitishni talab qilinmayotganligini va Eron yadro taklifi loyihasini 2-3 kun ichida tugatib, AQShga ko'rib chiqish uchun yuborar ekan. Donald Trump Jerome Powellni stavkani pasaytirishga chaqirdi. Buni yana gaplashamiz. Yalpi ichki mahsulotlar nima bo'ldi? Juma kuni VVP ma'lumotlarini qabul qilib oldik AQShdan. VVP ma'lumotlari shutdown tufayli biroz kamayganda deb mo'ljalamiz bor edi. 4.4 dan 2.8 ga tushish kerak edi. Chunki 1.5 atrofida kamaygan degan kutilmalar bor edi. Yo'q, naborot bu yerda 3% ga kamayib ketib, kutilmadan 2 barobar ko'proq kamaygani men shaxsiy kutilmam va bozor ishtirokchilari ba'zilar 1.5 deb kutgan edi. 1.4 ga tushib qoldi VVP. O'zingizni kundaligingizni ochingda va ana shu kundaligingizga AQShdagi VVP ma'lumotlarini 4.4 emas, balki 1.3 ga yo'g'i 1000 bor, o'zi 1.4 ga o'zgartirib qo'yishni tavsiya qilgan bo'lar edim. Xo'p, bozorda yana qanday yangiliklar bor o'rtoqlar? Bozorda undan keyin biz inflyatsiya PC inflyatsiyasini qabul qilib oldik, lekin PC inflyatsiyasi biroz yuqori chiqib qoldi. Kutilgan darajadan yuqori. Bozor 2.8 dan 2.9 ga oshadi degan edi, 3 ga oshib ketdi va yillik hisobda 3, lekin bozor bazaviysini 3 ga oshirib, narigisini 2.9 ga oshirdi. Qisqa qilib aytganda, hozir oddiy PC bizda 2.9, Core IPC esa 3% ga yetdi. Inflyatsiya barqarorligicha qolayotganligi Federal rezerv siyosatini balki yana ham murakkablashtiradi. Bu esa murakkablik, bozorda noaniqlik va qo'rquv indikatori yuqoriga. Mana shu holatlarni ko'ryapmiz. Tilla hozir shu sabab o'syapti. Dollar indeksida yana qaytdim, chunki Oliy sudni qarori e'lon qilinishiga haqida ma'lumot bergan edim. Mana shu ma'lumot juma kuni e'lon qilindi. Men seminarda edim. Bu vaqtda bozorda savdo qila olmadim va bu vaqtda savdo ham qilmas edim balki. Lekin mana shu yangiliklarni o'qib, sizlarga yetkazib bergan bo'lardim balki dumaloq video orqali Telegram kanallarda. Hozir ko'radigan narsamiz, Oliy sud nima dedi? Trampni qonunlarini, mana shu qo'ygan narsalarni noqonuniy deb topdi, ya'ni savdo bojlarini. Trump Fox News'ga undan oldin bergan intervyusida men sud bojlarini noqonuniy deb topadigan bo'lsa, xuddi shu ishni qilishni boshqa usulini topaman deb aytgan edi. Moliya vaziri Scott Bessent ham ko'p chiqdi, juda ham ko'p nutq so'zlashdi. Trump ikkalasi endi aytishi bo'yicha boshqalar ma'muriyat mavjud bojlarni saqlab qolishligini va yangilarni joriy qilish uchun muqobil yo'llarni topishligini u ham tasdiqladi va endi umumiy hisob-kitobga qaraganda Pensilvaniya va Wharton kollejlari baholadi, ular juda ham kuchli, katta iqtisodchilar, hedge fond rahbarlari, milliarderlarni yetishtirib chiqargan maktablar oliy ta'lim muassasalari hisoblanadi va ularni hisob-kitoblariga qaraganda o'rtoqlik yo'qotishlar 175 milliarddan oshishi mumkin. Ya'ni AQSh qaytarish kerak bo'lgan summa. Oliy sud qarori bojlarning yakuniy tugashini anglatmaydi deyapti Goldman Sachs. Ma'muriyat muqobil huquqlar asosida foydalanadi. AQSh aksiyalarini mana shu bojlar noqonuniy deb topilgandan keyin Eronni bombardimon qilish oldidan o'sib ketganligini guvohi bo'ldik va nima uchun deydigan bo'lsak, albatta dollarni endi savdo urushi sifatida baholamadida bozor ana o'sha vaqtda. Donald Trump keyin nutq so'zladida va keyingi nutqlari juda ham biz uchun mana shu kerakli vaziyatlar bo'ldi. Nimalar bo'ldi? Nima uchun dollar albatta bizga tushib berish kerak edi degan savol. Qaranglar, bozor noaniqlik vaqtida nima qiladi? Noaniqlikni keltirib chiqaradi. Dollar ko'tarilishi ham mumkin edi. Bojlar noqonuniy deb topilgandan keyin dollar ko'tarilishi mumkin edi. Chunki bu hozir import eksport savdo urushlari tinch,
bozor tinchligini yaxshi ko'rganligi uchun mana shu holatda dollar ko'tarilishi mumkin edi. Lekin dollarni nima uchun bugun pastga baholayapmiz? Bugun hamma dollardan qo'rqayapti. Dollar yana pasayishi mumkin. Donald Tramp chiqdi-da bayonot berdi. Trampning gapi juda ham muhim va murakkab, o'rtoqlar. Davlatlarni aytdi-da, ko'p raqsga tushmasin, boshqalarni otdi va menda yana ham kuchliroq usullar bor bu bojlarni qo'yish uchun. Menda dedi rad etilgan bojlarning o'rniga alternativlarni qo'llayman deyapti va men embargo joriy qilishga ruxsatim bor. Embargo nima? Embargo bu ma'lum tovarlarni cheklash. Misol uchun avtomobilni cheklashi mumkin yoki yana nimadir cheklashi mumkin. Mana shunaqa qilishga menda ruxsatim bor dedi. Litsenziya dedi bojdan ham kuchliroq deyapti. Men xohlagan davlatim bilan xohlagan savdoni yo'q qila olaman. Mana shu embargo haqida gapiryapti-da. Hozir ko'proq pul olishimiz mumkin edi. Ehtimol avvalgidan ham endi ko'proq olamiz dedi. Bojlardan tushayotgan pul bilan davlat qarzini kamaytirmoqchi edi-ku. Endi yana ham qattiq harakat qilaman dedi. 10% global tarif bojlarning ustiga qo'shiladi dedi. Yana tarif joriy qildi Tramp. Kongressdan ruxsat so'rashim shart emas. Tarif joriy qilish uchun avtomobillarga 15 dan 30% gacha boj joriy qilishi mumkin dedi. Sud qaroridan keyin biz yana ham kuchliroq bo'ldik. Sud bojlarni qaytarish masalasini ko'rib chiqmagan. Ya'ni biz mana shu qaytarishimiz kerak bo'lgan summa bor-ku deyapti Tramp. Ana shu summani Pensilvaniya bilan Wharton maktabi hisoblab chiqqan pulni 175 milliardni qaytarishni hali sud ko'rib chiqmagan dedi. Biz bu narsani 2 yil davom etadi deb o'ylayapmiz va 5 yil davomida yana Oliy sud bilan sudlashamiz deyapti. Global 10% qo'shimcha tarif 5 oy amal qiladi va undan keyin mana shu 3 kun ichida o'sha 24-fevraldan boshlabdi. Demak, bugun 23, ertadan boshlab global tarif amal qiladi 10% va bu 150 kun davom etadi, keyin 15% ga oshiriladi. Tramp aytishi bo'yicha boj joriy qilish uchun men har doim imkoniyatim bo'lgan, huquqim bo'lgan va doim bo'lib kelgan va bo'ladi ham deyapti. Foiz stavkalarini sezilarli pasayish kerak deb yana Jerom Powellga yuzlandi va uni yana so'kdi. Xo'p, Eronni kelishuvga borish kerak deb ogohlantiryapti Donald Tramp. Ko'pchilik undan keyin endi Eronga ataka bo'lib ketadi deb o'yladi-da va dollar tushishni boshlab tilla ko'tarilib ketdi shu vaqtning o'zida. Bo'ldi dedi, Eronga urush qiladi Donald Tramp chunki bojlardan jahli chiqqan deb o'yladi. Oq uy ma'lumotiga qaraganda 10% lik bojlar aytgandik, mana shu 26 to'ridan tushadi-ku, o'sha savdo urush xavflari keltirib chiqarishi mumkin degan kutilmalar ham bo'lib ketdi. AQSh 2000 dan oshiq taxminan kompaniyalarga hozir 175 milliarddan ortiq zararni qoplash bo'yicha yana da'volarni ko'rib chiqyapti va bu narsalar davom etadi. Hali savdo urushi xavfi juda ham yuqori baholanyapti bozorda. Lekin savdo vakilining gapi bo'yicha sud qarori alohida savdo kelishuvlarini bekor qilmaydi deyapti. Ya'ni men bu narsadan tushunganligim, mana shu savdo kelishuvi uchun davlatlar keldi, Yevrosoyuz keldi, 15% savdo kelishuvi, Yaponiya keldi, mana shu savdo kelishuvlarini imzoladi, naloglarni tushirib ketdi. AQSh investitsiya kiritaman 500 milliard deb. Mana shu narsalarni aytib ketdi. Endi bu narsalarni bekor qilmaydi bu sud qarorlari deyapti-da. Besententishi bo'yicha 2026-yilda boj daromadlari deyarli o'zgarmaydi. Biz o'sha savdo bojlaridan qancha olib kelayotgan bo'lsak, xuddi shuncha olamiz. Ya'ni bu davlat qarzini yumshatadi, dollarga ishonch deb poddershka qilish oladi, lekin yo'q. Dollar asosiy valyuta sifatida nisbatan zaiflashdi, chunki savdo siyosatidagi noaniqliklar, iqtisodiy ma'lumotlar VVPni pasaygani yana qo'shimcha bosim sifatida dollarni kayfiyatini biroz yomonladi. Tramp vakolatdan keng foydalanish huquqlaridan mahrum etilgan, lekin 15% yangi tarif e'lon qildi. Bozor juda ham bundan xavotirda va dollar pasayib, tilla esa ko'tarilish potensialiga ega va undan tashqari Eron masalasi hozir bizda premium bo'lib turibdi. Erondan hozir ko'pchilik qo'rqishyapti va oltin xavfsiz aktiv sifatida kuchayib boryapti. Inflyatsiya PC misol uchun 2.9 baz foizi 3 bo'lsa ham VVP 1.4 ga tushgan. Bu dollardan zaiflash va geosiyosiy risklar albatta oltinni yana yuqoriga tortadi. Shuning uchun oltinga hozircha o'tishyapti investorlar. Yevrosoyuz bo'yicha qanaqa masalalar bor? Nima uchun yevro hozir tushyapti? Qaranglar, dollar ham yevro ham impulslar bilan harakat qilyapti, lekin biz yevroni bugun imkon qadar bayga to'chiqda qarashga harakat qilamiz, chunki yevro hududda dastlabki, ya'ni mana shu IMEI ma'lumotlari 51 dan xizmat ko'rsatish sohasi 51.3 dan 51.9 ga ko'tarildi. Bu yaxshi o'sha. Va biz ishlab chiqarish sektorini ko'ryapmiz 49.5 dan 50.8 ga o'sha plyusovoy diapazonda. Agar adashmagan bo'lsam, o'rtoqlar, hozir
Yevrokomissiya 15% savdo kelishuvidan voz kechmoqchi emas. Yevrokomissiya aytishi bo'yicha 15% tarif kelishuvdan chiqish rejalashtirilmagan, mana shu tarif bizga ma'qul deyapti-da. Ya'ni savdo urushi bo'lib ketmasin, yana nimadirlar bo'lib ketmasin deb bu ham qo'rqyapti. Faqat yana Lagard vakolati borasidagi noaniqliklar, Lagard ketaman deyapti-ku ishdan. Yevropa Markaziy bankining rahbari, prezidenti deb ataladi bu narsa o'zi aslida. Yevropa Markaziy banki prezidenti Kristin Lagard ketadigan bo'lsa, bu ozgina noaniqlik keltirib chiqaradi. Lekin hozir dollar korrelyatsiyasi bilan yuqoriga paysa qaraymiz. Funt dollar juftligi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, Buyuk Britaniyada chakana savdo o'rtoli 1.8 ga oshdi. 0.2 kutilgan edi, 1.8 ga oshdi. Yillik 4.5 bu funtni qo'llab-quvvatlayapti va yuqoriga paysalar qarashga bizani undayapti. Imkon qadar yuqoriga zonalar o'rtoli FVGlarga mana shunga yetib chiqsa o'rtoli mana bu likvidni ham yetgan bo'ladi, mana bu yerdan kuchli откат berishi mumkin. Va undan keyin magnit zonalar tortdi, bo'lmasa bu yerda mitigationni guvoh bo'lamiz, ketib qolishimiz mumkin pastga. Swip bo'ladi katta ehtimol bilan. Mana shu gaplar o'rtali. Endi neftga qaytamiz. Neft range holatida qayerga ketishi bilmayapti, chunki neft pastga tushishi kerak. Savdo urushi xavotirlari bilan prognoz bosim bilan baholanadi. Ya'ni ko'pchilikni iqtisodiy holati zaiflashadi, savdo urushi bo'lsa ko'pchilik neft sotib olmaydi. Bu birinchi masala. Eron bilan kelishuv bu ikkinchi masala. Kelishuv bo'lsa, yaxshi selga ketadi, qo'llab-quvvatlaydi, lekin kelishuv bo'lmasa-chi? Bu albatta yuqoriga tortadi. Hozircha pastga qarab tursa bo'ladi, savdo masalasi bo'yicha ozgina xavotirlar borligini investorlar baholaydi, 1% pasayishi mumkin. 1% pasaygandan keyin yana katta impuls bilan как раз mana shu Aziya low o'rtoli charchagandim kecha, shunga men tillarim yaxshi aylanmayapti, ming bor uzr o'rtoli. Ertadan yana yaxshi brifinglarni davom ettiramiz. Aziya lowga yetib borsa, Aziya lowdan keyin yana yuqori qarab ko'rsa bo'ladi. Hozircha pastga qarash kerak neft bo'yicha. Dollar Yapon yenasi o'zi aslida pastga ketishga majbur, chunki xavfsiz aktiv sifatida Yapon yenasi qo'llab-quvvatlanadi. Dollar pasayishi kerak. Tilla yuqoriga, dollar Kanada dollari bo'yicha, neft narxlari bo'yicha tushuv, qisqasi bu yerda range holatni guvohi bo'lamiz. Men dollar Kanada dollari bo'yicha maslahat bera olmayman, chunki noaniqlikda hozir bozorda urush nimadirlar bo'layotganda men pastda yana qochaman bu juftlikdan, chunki ko'p range'da qolib ketadi va to'satdan istamagan tomonga yurib ketadi. Biz Avstraliya dollari va dollar masalasiga qaytdik. Bu yerda men yuqoriga paysalarni ma'qul ko'rishim mumkin. Avstraliyadagi mana shu dollar savdo munosabatlari tufayli risk bo'lib turib hozir bosim ostida qolib ketgan, lekin Avstraliyaning ichki ma'lumotlarini bilamiz, foiz stavkalarini ko'tarish ehtimolligi bor edi, ularning qattiq pozitsiyasi bor, bu valyutani qo'llab-quvvatlaydi. O'zi tahlilni oxiriga kelganda mana shu gapni aytaman degandim, hozir tarix takrorlanishligini eslamoqdamiz. E'tibor qiling, tarix bo'yicha ishlaydigan treyderlar mana shu narsani takrorlayapti. Nafaqat treyderlar, balki butun mana shu tarixiy holatlarni o'rganadigan shaxslarning gapi bo'yicha AQSh yana boj joriy qilishni boshlaydi, yana katta savdo urushi bo'lib ketadi. AQSh Eronni xuddi o'tgan yilgidek yana bombardimon qilish ehtimolini ko'rib chiqyapti. Bozor yuqori noaniqlik, global risk va markaziy bank siyosati o'rtasida noaniqlik qolib ketyapti. Shuning uchun tilla yana ko'tarilishi mumkin. Dollar Shvetsariya frankini men yana pastga qarayman. Chunki xavfsiz aktiv sifatida oltinga o'xshab bu ham albatta mustahkam. Bugungi tahlillar shulardan iborat. Bundan tashqari Reels videolar va yana qo'shimcha darsliklar nimalarni yana boshlashimiz mumkin. Hozircha Markets brokerlik kompaniyasini ko'rsatayotgan xizmatlarimiz, misol uchun hisob to'ldirish, chiqarish va MetaTraderga ulash chiqarish, mana shu yengil darsliklar bor. Undan keyin yana qo'shimcha o'zimizni fundamental tahlil, kerak bo'lsa har bir paternlar tahlili, har bir indikatorlarning tahlili, qanday, nima uchun, kim tomonidan o'ylab topilgan, nimaga ishlaydi bu, nima ko'rsatib beradi, har birigacha to'xtaymiz. Fundamentalni biroz kechiktiraman, chunki meni kuzatuvchilarim qaytib olsa, o'tgan safardagi biz 20 minggacha yaqin ko'rishlar sonimiz, shuncha 18 ming kuzatuvchimiz qaytish kerak. Shundan sekin men fundamentalni qaytaraman o'rtoqlar. Fundamentalni nolidan ipidan ignasigacha tushuntiraman bu safar. Har bir yangilikni shu darajada tushuntiramanki, jaydari tilda juda sodda qilib. Nol kirgan inson ham faqat undan oldin texnik ko'rib chiqamiz bozorni, ya'ni bilmaydiganlar uchun. Ko'pchilik biladi-ku, mana shu zonalarda bizning zo'r ICT darsliklarimiz bor edi. Kuyda hammasi. Yana qaytarishga harakat qilaman.
vaziyatga qaraymiz o'rtoqlar. Agar imkoniyat bo'lsa, men sizlarga yana darslikda davom ettiraman. Barchaga rahmat, kuninglar xayrli o'tsin, salomat bo'linglar.